Assalomu alaykum, ezgu niyatlar bilan bizni tomosha qilishni boshlagan aziz Shirchoy muxlislari. Shirchoy dasturi yana xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi tong, bugungi kun sizlarga xayrli bo'lsin. Azizlar, erta tongda fitness daqiqaga nima yetsin, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Tongni badan tarbiya bilan boshlaymiz. Marhamat. O'zbekiston xalqining ardog'idagi yozuvchi, bolalar yozuvchisi ustoz Xudoyberdi To'xtaboyev tashrif buyurganlar. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Rahmat. Sizni Shirchoy ko'rsatuvida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Xursandman. Va albatta, o'zim ham xursandman. Albatta, sizga Shirchoy ko'rsatuvi hozir sizga Shirchoy taqdim qiladi. Malikaxon, Shirchoy. Qon bo'ladi. Tezlashamiz, tez-tez yuramiz. Ustoz, bolaligimizda Shirchoyni ko'p ichganmiz. Shunaqa bo'lardi. Ya'ni sutni qo'shib berardi choyga. Shuni ta'mi hali ham og'zimda turibdi, tasavvurimda turibdi. Demak, o'ylaymanki, bu shu choy. Men bolaligimni ko'rar ekanmanda hozir. Hozir bolaligingizni bir eslaysiz, ustoz. Ko'ring, tatib ko'ring, ustoz. Kayfiyatni ko'tarib olamiz. O'xshaydi. Endi ta'mini tatib ko'ring. Ta'mi ham Shirchoy. Shirchoy. Xo'sh, bolaligingiz esladingizmi, ustoz? Bolaligimni esladim. Bu jonim, ona jonimiz pishirardi buni. Poylab turardik qozondek qachon qaynab chiqadi deb. Mana nega talashib ishardik, rahmat. Ustoz, asarga keladigan bo'lsak, bu asar qachon, nechinchi yil yozilgan va nima sababdan, nimadan ilhomlanib bu asarni yozgansiz? Shu Said Ahmad aka degan bir ustozim yashab o'tdilar. Shu har xil foydali gaplarni aytardi, bitta gapini hech unutmadim. Bunday deydi. Bolalar uchun asar yozayotgan kishi shu asari tugamaguncha bola bo'lib turish kerak. Agar shu asar tugamaguncha bola bo'la olmasa, bu asarni hech kim o'qimaydi dedi. Bolalar uchun yozaman degan odam bolalikni saqlab qolish kerak yoki o'zidagi bor bolalikni ehtiyot qilishga to'g'ri keladi. Men kattalarga ham ko'p narsa yozganman. Lekin sariq devda men chinakam bola edim. Qanday tutki bo'ldi? Sariq devni minibmi, bitta alohida aytaman. Men uzoq 5-6 yil davomida o'qituvchi bo'lib ishladim. Shu 2-ta sinfda, 6-chi sinfda 2-ta sho'x bola bor edi. Men yangi muallim bo'lib borganman. O'zimni ko'rsatishim kerak va chiroyliroq tayyorgarlik ko'rib, boshqa muallimlardan qolishmayman deb aytishim kerak. Lekin mana shu ekov bola menga kun bermaydi. Qiziq. Mana bir ikkitasini misol qilib doim aytaveraman. Ayniqsa ikkitasi shu maktabdan ketishimga yo shu sinfdan ketishimga sabab bo'lgan bir voqeani aytib beraman. Shiddat bilan dars o'tayotgandim, to'satdan sinfni tepasida 10-tacha jarqonat ali kechasi uchaydigan ko'rshapalak bor. Shu bo'lib uchib qolishdi. Qizlar qiyqirgan, o'g'il bolalar chopqam ishlayman, sinf buzildi. Bilaman, buni Mahmud bilan Toyir ekovlari qiladi. Ekovni ajratib bo'lmaydi. Ularni ham eslab qo'yaman. Shu o'zlarini ko'rsatkisi keladi. Bularni albatta eslayman, to umrini oxirigacha ular hozir ham bo'lishi mumkin, hayot ko'rishib yuraman. Shu ekov qiladi bu ishni. Qancha oldiga bordim. Toyirjon dedim, Mahmudjon, buni sizlar qilgansizlar. Shatdim Toyir o'rnidan turib, Mahmud o'rnidan turmay, Domlajon, hozir o'tirgan sheringizni aytib beraymi dedi. To'r qator she'r hali men yodlaganim yo'q, lekin aytdim, she'rni o'qib vardida. Bir necha kundan keyin to'satdan sinfning yo'lagida
to'rt ta chichqon bola o'rmalab kelayotganini ko'rib qoldim. Juda ham qizbolalar qiyqirib yuborishdi. Shunday qarasam, barmoqday barmoqda keladi chichqon bola o'rmalab kelyapti. O'g'il bolalar ushlamoqchi, qizlar dodlagan bildim. Buni yana o'sha ekanlar. Buniyot bilan toyir qilgan. Ekanlar qiladi. Va keyinchalik o'yladim, bu ikkovi bola o'zini bir ko'rsatish uchun maktabda shulardan ko'ra zo'rroq, ko'proq biladigan narsa yo'qligi uchun ko'rsatishga harakat qilgan. Lekin o'sha paytda buni o'ylamaganman. Mahmud ikkovlarni qilgansam, ikkovi ham o'ndan turib nima deydi? Biz qilganimiz yo'q odamlar. Mana so'rang, mana so'rang, darsingizni so'rang deydi yana. Darsni yana biladi. Darsga ham tayyor bo'lib ketdim. Men chidamadim. Chidamadim, aldanyapti dedim, aldashyapti dedim. Bittasini tomog'idan oldim-da, qumdan qilib bir tarsaki urdim. O'sha yillari xabo bo'lmanglar. Muallimlar bir tarsaki bir tarsaki urib turardi. O'sha tarsakni men ham yeganman. Keyin bir tarsaki urdim. Shartta o'rnidan turib Mahmud nima dedi? Domlajon, mabodo qo'llari og'rib qolmadimi? O'qalab qo'yaymi dedi. Men qay ahvoldayu, u masalani boshqa qilib bir yotibdi. Men tamom darsdan chiqib ketdim. Shundan keyin hech qachon shu sinfga kirmadim. Lekin mana shu harakatni tagida shu bolalar qalbida berkinib yotgan iste'dod, o'zini ko'rsatishga bo'lgan bir intilish borligini uncha o'ylab yetmaganman. Qani endi o'yladim, mana shuni bir kitob qilib yozsam qalay bo'lar ekan dedim. Va shu azar tayyor bo'ldi. Yozdim. Ya'ni avvalaman quvnoq bolalar, qiziqchi bola o'rtasida katta bo'lganman. Bola kitob o'qiyotganda avvalo o'zini axtaradi. O'zini taqqoslab ko'radi. Bola kitob o'qiganda haqorat axtarmaslik kerak. Tengqur o'rtaq axtarish kerak. To'g'rimi? Bu ham ajoyib. Ustoz, sehrli qalpoqcha asaringiz aytishim bo'yicha dunyo miqyosiga chiqqan va chet el tillariga tarjima qilingan ekan. Shu haqda aytsam bo'lar ekan, chet el tillaridan 28 tilga tarjima bo'ldi. Bir qirim tatar yigit Altaroda tug'ilib katta bo'lgan. Shu yigit endi o'zbek tilini, rus tilini yaxshi biladi, tarjima qildi. 70-yillik kitob bo'lib chiqdi. 100 ming nusxa bosildi. Sal kun o'tgandan keyin yana sehrli qalpoqcha bo'lgan uchun qardosh yozuvchilarning vakili bo'lgan uchun yana 200 ming 300 ming bosila boshladi. Italiyada Rim shahrida yashaydigan Jani Rodar degan janoblari dunyo bolalar yozuvchilarini bir kongressni o'tkazmoqchi bo'lgan ekan. Mani xabarim yo'q. Shundan keyin nima ko'rgazma ham bo'lgan bo'lish kerak. Ko'rgazmaga Moskvadagi Detskaya literaturadan bir qancha kitoblar ketgan. Endi qardosh xalqlarimiz mana yaxshi bosamiz deb meni ham qardoshlarni vakili sifatida sehrli qalpoqcha ham ketgan. Nomi Shapaloqda keladigan kichkina kitobcha bor. Ketgan. Uneta degan gazetasi chiqar ekan o'sha yerda. Shu gazetaning 13-chi sahifasida quyidagi so'z bor ekan. Menga tanishish va tarjimaga tavsiya etish uchun taqdim etilgan asarlar orasida X. To'xtaboyevning Sehrli qalpoqcha nomli asari yumburga bo'y bo'lgan fantaziyat keng bo'lgani uchun men bu asardan tarjima qilishni tavsiya qildim degan. Endi Sehrli qalpoqchaning davomini yozing. Davomini yozib tugataman, Ervin tarjima qiladi, Xudoyberdi To'xtaboyev davomini yozing, yana davomi bor ekan. Shunaqa qilib bir yil davomida shu kitob bitdi. Ushbu asaringiz haqida film ishlangan, xabaringiz bor ustoz. O'zbek filmi. Ushbu filmdagi Hoshimjonlarni, ya'ni asardagi Hoshimjonlarni filmga ko'chirgan aktyorlarimizni, qahramonlarimizni studiyamizga taklif etgandik. Ruxsat bersangiz, ularni chaqirsak, ustoz. Marhamat azizlar. Yana bir marta Hoshimjonlar bilan ko'rishsam, menga quvonch-ku bu. Rahmat. Azizlar, studiyamiz mehmoni Sehrli qalpoqcha filmining ijodkorlari, ya'ni aktyorlari Bunyod Rahmatullayev va Baxtiyor Turg'unovlarni taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Xush kelibsizlar. Bunyod yaxshimisiz? Kelinglar. Marhamat. Men yana yoqardim. Assalomu alaykum. Kelinglar, o'g'illarim. Xush kelibsizlar. Rahmat. Hurmatli Hoshimjonlar, sizlarni Shirchoy ko'rsatuvida ko'rib turganimizdan, ustoz bilan birgalikda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Qarangki, hattoki ustoz yarim asr oldin yozgan asarlari mana shu kunga kelib film bo'lib, mana shu insonlar shu filmda gavdalanishdi. Qahramon sifatida. Mahoratli aktyorlarimiz. Xo'sh, film haqida kim gapirib beradi? Menga ruxsat, sizlarga Shirchoy damla beraman. O, xo'p, Shirchoy ertalabdan. Film haqida gapirsak gap-ku. Bu filmni ko'proq film jarayonida Bunyod qatnashgan. Bizda agronomga aylanganda qalpoqchani kiyib qahramon o'sha agronom
gavdalantirganmiz. Kattalik paytida. Kattalik paytida. O'zi u paytda bunyod bunaqa katta emas edi. Keyin katta bo'lib ketib qoldi. Hozir bunyod qani deb savol berib qoldim. Qarasam o'zingam bunyod, men akasimni deb o'ylabman. Shunaqa katta bo'lib ketdi. Endi bu ko'proq jarayonda bunyod qatnashgan. Hozir bunyodda eshitamiz. Ha, bunyodcha. Qalpoqchaga keladigan bo'lsak, asosiy qahramon, asosiy vazifa menga yuklatilgan, lekin katta, ya'ni agronom bo'lish, tarix o'qituvchisi Baxtiyor akam hamda Umid akaga hamdan aflaga yuklatilgan. Qalpoqchaga keladigan bo'lsak, Sarvar akam shunchalik katta mas'uliyatda, sababki juda bir dunyoga tanilgan asarni albatta ekran yuziga tarqatish juda qiyin, sababki har bitta muxlis, har bitta inson o'zicha Qosimjonni tasavvur qiladi va Sarvar akam boshqacha, ya'ni zamonaviy shaklda olib kirdilar. Juda ham qiyin bo'ldi. Sababki muxlislarga qanaqa qabul bo'ladi? Ular qanaqa qabul qiladi Qosimjonni? Balki ular boshqacha qiyofada, chunki ko'plari Qosimjonni men kiygan kiyimlarda emas, qanaqadir eskiroq kiyimlarda, qalpoqchasini boshqacha shaklda tasavvur qilishgan. Shuning uchun sal qiyin ham bo'ldi, ham qiziq ham bo'ldi jarayon, sababki qiziq bo'lgan jarayonlarni aytaman. Baxtiyor akamni o'sha agronom bo'lgan joyida men ham shaxsan qatnashganman. Qatnashgan, chekkida turib tomosha qilib turganman o'sha g'o'zalarga. Tushunasizmi, shu vaqtgacha g'o'zalarga shira tushdi deganda men o'zim ham o'ylaganman. Hozir nima bo'ladi shu vaziyatda? Nima qilarlar deganman. Haqiqatan g'o'zalarga shira tushdi. Men ham o'ylaganmanki, haqiqatan hozir bir yechimini topishdi deb o'ylaganman, lekin xato qilganman. Hoshimjon o'qimagan joyi, pand bergan joyi shu yerda bo'lgan. O'sha qatnasha olmaganim faqat Umid akaning sahnasida bo'lgan, lekin ko'rib o'zim mazza qilganman. Shuning uchun Hoshimjonni o'ylaymanki, ustozga ham, nafaqat ustozga, barcha tomoshabinlarimizga ma'qul bo'ldi va qo'ldan kelgancha uddaladi degan umiddaman. Albatta, hozir ustozdan endi bu fikrni eshitamiz. Mana shu asarni yaratgan inson. Filmga nima deysiz, ustoz, qanday ta'rif? Filmda birinchisini birga tomosha qildik katta zalda. Premyerada biz ham bordik. Mening yonimda ikkita katta kino mutaxassislari Shuhrat Rizayev o'tirdi, Umarali Normatov o'tirdi, Abdug'ofur Rasulov o'tirdi. Ular xursand bo'lib o'tirdi. Keyingidan keyin boshqalar ham bo'ldi. Lekin men Qosimjonni, meni Qosimjonim bo'lmadi. Meni Qosimjonim o'tgan asrni 50-chi yillarda yashagan. Masalan-da qor yoqquncha yalang oyoq yuradigan, ko'pincha og'ir sharoitlarda ko'ylagidagi kir yankasi bilan boradigan, lekin ancha-minchani narsani o'ziga olmaydigan. Lekin shu qiyinchiliklar ichidan sehrli qalpoq orqali chiqib ketaman degan bir yolg'on fantaziyaga berilgan bola edi. Bunyod o'ynadi. Bo'g'im Bunyod iste'dodli yigit. Men hech e'tirozim yo'q. Keyin boshqa narsalarni ham ko'rdim. Lekin Bunyodjon o'ynaganda endi 21. asrning 10-chi yillari bor paydo bo'ldi sahnada. Mani qahramonim emas, bularda qahramoni paydo bo'ldi. Hozirgi davr. Bularda qahramoni paydo bo'ldi. Mani qahramonim paydo bo'lmadi. Bo'ldi, birinchisini bolalar qiyqiriq bilan kutib olishdi. Undan keyin ham qiyqiriq bilan kutib olishdi. Yonimda o'tirgan ustozlar ham qiyqiriq bilan ketishdi. Endi ikkinchisiga tayyorgarlik ko'rishayotgan ekan, nima? Men rozilik bermadim. Meni Qosimjonim chiqmadi dedim. Men boshqa narsa edi, men sob milliy edi. Hazillashdim, hatto Bunyodjonni qo'liga telefon bermabdilar. Bari öyle kol tırmanı yani yok. Fakat şimdi deseler yakışık olaydı. Hazırki zaman şaraydı ustaz. Belki şüngedir bunlar. Hazırlaştım. İkincisi boletken de kovmadım. Beni tahlip kılıçtı kınalı stüdyosuna. Yüde katta davra oturdu. Kudayı bir deka dedi. Menge. Yani o şenden başım 60 atrap dedi. Kudayı bir deka deyişti. Biz rejissörler kitap tellegenimizde makul kitabını topamız. Peki şu makul kitabın içinden gahabır babını ya ikki bobini olamiz. Shu bir bob ichida, ikki bob ichida endi biz o'zimizni nuqtai nazarimizni ham beramiz. To'g'ri. Agar bizning nuqtai nazarimiz bo'lmasa, buni biz film ishlamaymiz dedi. Kinolar chiqib bo'ldi. Men bularning iste'dodini inkor qilmayman. Qobiliyatli yigitlar bular, ikkovi ham. Keyinglari ham hammasi. Lekin bular rejissor tuzib bergan ramkaning ichida o'ynashdi. Kitobning ichida emas. To'g'ri. Hatto bir kun hazillashib, o'qib bo'ldim desam,
Yo'q, men ssenariyni o'qiganman, kitob o'qiganim yo'q dedi. Yo'q, ba'zi bir rejissyorlarimiz bor, chunki mana shu asar bo'lsa, asardagi qahramon ularni ko'rayotganida sal boshqacharoq bo'ladi. Ular ssenarist bilan maslahatlashganda boshqacharoq qilishga harakat qilishadi. O'shaning uchun bularga kitobni oxirigacha o'qimay tur, faqat ssenariydagi harakat qil degan bo'lishi mumkin. Unda rejissyor bu yerda qolib ketib, kitob birinchi planga chiqib ketib qoladi. Shuni maqsad qilib bo'ladi. Eng xursand bo'ladigani shu asaringiz film darajasiga keldi va film bo'lib chiqdi. Odamlar uni maza qilib, yoshlar, kattalar ham ko'radi. Ha, chunki mana biz endi unaqa katta joyda o'ynamagan bo'lsak ham, bir qismini o'ynagan bo'lsak ham, juda yoshi katta bo'lgan akalarimiz, misol uchun tanishlarimiz shu sizlarning kinoyilarni ko'rib, men yoshligim esimga tushdi, shu kitobni o'qiganim esimga tushdi deganlar juda ham ko'p. Ko'p bo'ldi. Hozir ham bo'ladi. Hozir ham aytadi. Shunisiga quvonsa bo'ladi, to'g'rimi? Shu yerda men bu sizlarni iste'dodlaringizni ham berib tabriklagan holda shu rejissyorning ramkasidan ko'p ham chiqib ketmaganlaringizni alohida ta'kidlamoqchiman. Umuman men ikkovlaringdan ham xursandman. Biz ham xursandmiz o'zingizda turganingiz. Rahmat ustoz. Buniyotni muxlislarim juda ham yaxshi bilishadi. Yoshligidan aktyorlik faoliyatini boshlagan yaxshi filmlarda rollar. Hozir mana ancha ulg'ayib, biz tengi inson bo'lib qoldi. Yigit bo'lib qoldi. Albatta. Men ham hayron qoldim, yigit bo'lib qolsam. Ha, mana haliyam kichikda turganda bir sen bu katta yigit ko'rdingmi? O'sib ketdi. Hozir bizni ko'rsatuvimizda foydali nonushta deb nomlangan. Yaxshi. Yaxshi, va menga ham juda yoqdi. Qaysi Hoshimjon oshxonamizga tashrif buyuradilar. Ham foydali bo'lar ekan, ham nonushta bo'lar ekan. Kelasi birga. Hozir kelisha olasizlar. Kimlar tayyorlab berasiz? Mana yoshlar qo'li shirin bo'ladi. Hozirgina shirin haqida gapiramiz. Beg'ubor bo'ladi yoshlar. Yoshlarni qo'li so'raysiz. Senga menga to'g'rilashtirsak. Biz choy damlab kelganini baribir yoshlar damlab keladi. Ayol kishini qo'li tegsa ham shirin bo'ladi. To'g'rimi? Baxtiyor. Qani demak, Bunyodjon bilan Malikaxon o'zlarining joylarini egallashadi. Bizga ruxsat ustoz. Ustoz bilan bemalol davom etamiz. Mana Bunyod bizni Shirchoy oshxonasiga haydab yuborishdi. Keling endi bugun bizga, tomoshabinlarga Shirchoy ko'rsatuviga qanday nonushta tayyorlab bermoqchisiz? Shirchoy ko'rsatuviga ajoyib nonushta tayyorlashni nima deydi, olib keldim. Sababki barcha men tengdoshlarimga, bizlardan kichkina bo'lgan bolalarga juda ham tez ham oson, ertalab o'qish ketayotganda, maktabga ketayotganda juda ham tez hamda mazali bo'ladigan nonushtani bugun xudo xolasa tayyorlaymiz siz bilan. Ham foydali. Bizga kerakli maxsulotlar: qiyma, tayyor. Aha, qiyma, pomidor. Pomidor tayyor. Aha, ukrop tayyor, ko'katlar. Hamda ko'katlarimiz, hamda eng foydali gulkaram. Gulkaram. Xo'p, ishni piyozni? Yo'q, piyozni to'g'rab olamiz. Siz piyoz qizigan tovaga yog'ni, birinchi men yog'ni solsam, siz piyoz to'g'rab tursiz. Va qizigan yog'ga menimcha qiymani solamiz. Bu ham yaxshi. Bunyod, aytingchi, mana sizni oxirgi paytda filmlarda kam ko'ryapmiz deb boya Shohruh aytib o'tdi. Lekin o'sha oldingi paytda o'ynagan rollaringiz sizga qay darajada hozirgi kunda yordam bera oladi? Nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Men to'g'risini aytsam, hozirgi vaqtgacha juda ham xursandman, sababki barcha 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar, undan katta bo'lgan insonlar haligacha Hoshimjon obrazini, haligacha Botir, ya'ni yig'lamagan filmidagi obrazini unutishmaganligidan juda ham xursandman. Haligacha barcha o'sha meni filmda mana shu obrazlarni yaratishga yordam bergan insonlarga kattakon rahmat deyman. Haligacha Hoshimjon deb chaqirishadi. Haligacha Hoshimjon, shoir Hoshimjon deb har xil ismlar bilan chaqirishadi. Demak, o'sha qahramon sifatida tomoshabinlarni ko'z oldida gavdalangansiz va qolib ketgansiz. Albatta, shuning uchun haligacha xursandman, shu vaqtgacha Hoshimjon obrazini unutishmaganligidan va qaysidir tomondan bir mag'rurlanadigan odam xursandchiligi ham bo'ladi, faxrlanadi albatta. Xo'p, yog'imiz qizidi, menimcha endi qiymani solamiz. Sizga qoshiq kerak bo'lsa, tayyor. Aktyorni vazifasi, men o'ylashimcha, albatta qahramonni butunlay tushunish, uni obraziga kirib kelish. Shuning uchun ya'ni men bo'lish. Shuning uchun o'sha qalpoqcha filmlarida Hoshimjon obrazida, yig'lamagan filmida butunlay o'zimni hayotiy xarakterimni unutib
qahramonimni, qahramonim xarakteriga kirishga harakat qilganman. Bunyod, hozirgi kunda necha yoshdasiz? Hozir 18 yosh. 18, bir pasda 18 yosh. Qayerda tahsil olyapsiz? Kollejda yoki litseyda? Litseyda. Irrigatsiya qoshidagi International House Tashkent akademik litseyda 3-chi kurs talabasiman hozir. Endi savolimni bilgan bo'lsangiz kerak. Nega aynan san'at sohasida emas bu yo'nalishda? Buni tushuntirib beraman. Nega san'at sohasi? Yoshligimdan to'g'risini aytaman, kino olamiga kirib kelishimdan oldin aynan shu sohada, ya'ni til o'rganish hamda ekonomika. Biznes ekonomika sohasiga juda ham qiziqqanman. Haligacha qiziqaman. Shuning uchun maktabda ham aynan shu yo'nalishda, litseyda ham shu yo'nalishda. Xudo xolasa kelajakda ham shu kasb boy bermasdan shu egasi bo'lish bir niyatim bor. Albatta, san'at sohasi hech qachon tashab qo'ymayman, sababki bu sohaga kirdim, bu sohaga mehr qo'ydim va o'ylaymanki, barcha imkoniyatlar hozirgi kunda yoshlarimizga barcha imkoniyatlar bor. O'sha undan unumli foydalana olish kerak, to'g'rimi? Shuning uchun qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Undan oldin ko'p muxlislarimiz, ko'p tengdoshlarimiz bilishadi. Men sport sohasida ham bo'lganman. Mana bir xatolaringizdan biri. Ha, futbol sohasida bo'lganman. Ya'ni san'atdan oldin futbol boshlangan. Futbol hamda o'qish, hamda bilim boshlangan. Futbol ham futbol, ham dublyaj jarayonlari, ham kino, bular hammasi bittada ketgan va bora-bora siz aytgan qiyinchilik kelish boshlagan. Eplay olgansiz. Bilasizmi, imkoniyat nuqtai nazardan emas, ya'ni o'sha jismoniy nuqtai nazardan odam sal charchash bo'lar ekan. Shuning uchun vaqtinchalik, butunlay emas, vaqtinchalik futbolni sal to'xtatib turdik. Tanaffusda asosiy urg'uni albatta o'qish hamda san'atga yuzlantirdik. Albatta, birinchi ko'katlarimizni solamiz. Tuxumni keyin. So'ngida. Bukaram bundan keyin menimcha. Taomimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Bunyod. Albatta, ta'm beradigan ovqatimizga, barcha ovqatlarimizga vitaminlarga boy bo'lgan ko'katlarimizni ham tayyorlab turamiz. Qoyil, demak, mana aziz tomoshabinlarimiz, taomimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Tayyor bo'lgan qiyma hamda piyozga biz gulkaramni sepib chiqdik va ustidan endi mazali va foydali bo'lish uchun pishloq mahsuloti hamda tabga ko'ra tuz va ko'katlarni, pomidorni terib chiqamiz. Bunyod, oxirgi o'qigan asaringiz qaysi bo'ldi? Oxirgi o'qigan asarim, ya'ni kitobimni aytaylik, sababki o'qishda bizani o'qishimizda, ya'ni interhouse'da ingliz tili yo'nalishida ingliz kitoblar beriladi. O'shani ingliz tilini yana mukammallashtirish uchun ingliz va ishonasizmi, shunaqa bir asar o'qidim. Bir inson osmonda, ya'ni vafot etgandan keyin 5 kishini uchratadi. 5 kishi va hayotida yordam bergan insonlar unga rahmatini aytishni boshlaydi. Bir shunaqa kitobni o'qidim. Juda ham qiziq kitob. Juda ham qiziq kitob. Bunaqa kitoblarni bir nechtasini o'qidim. Albatta, ko'proq menga o'sha hayotiy, ya'ni yordam insonni hamisha birovga yordam berishi, bir-birini qo'llab-quvvatlab turishi, qaysi soha egasidan bo'lsa, o'zi oddiy kasb egasi bo'ladi. Qaysi kasb egasidan bo'lishdan qat'iy nazar, yordam, albatta, ko'mak, muomala, hamma o'sha gaplar, o'sha yordamlar kitobda ko'rsatilgan. Shuning uchun o'sha kitobga bir boshqacha yuzlandim. Ba'zi bir kitoblarni qayta-qayta o'qigan vaziyatlaringiz ham bo'lganmi yoki bo'lgan? Bo'lgan. Nima uchun? Nima uchun? Sababki birinchi marotaba o'qiganingizda qaysidir foydali tomonini olasiz. Keyingi marotaba o'qiganingizda yanada nima deydi? 100%roq boshqacharoq o'qishga harakat qilasiz va boshqa amal foydali narsani o'zingizga olasiz. Yana boshqa bir qirra ochiladi. Yana bir marta o'qisangiz, yana bir biror qirrasi ko'rmagan qirralaringiz ochilib boraveradi. Hammasi. Bunyod, mana sizdan tayyorlagan gulkaramli pirogimiz ham tayyor bo'ldi. Bir pasta. Ustozam meni kutib qoldilar. Sekin endi taomlarni ularga ulashamiz. Mana ustoz, aziz mehmonlarimiz, nonushtamiz ham tayyor bo'ldi. Rahmat, juda yaxshi. Endi buni tatib ko'rib baho berasiz. Albatta, sizdan boshlaymiz ustoz. Sizdan boshlaymiz. Hoshimjon tayyorlagan nonushta. Hoshimjon tayyorlagan bo'lsa,
qanaqa bo'lishdan qat'i nazar lazzatli bo'ladi. Chunki uni men yozganman. Hoshimjonning qo'lidan yana taom yeyotgan bo'lsam, demak, ikkinchi marta dunyoga kelyapti Hoshimjon. Rahmat o'g'lim. Rahmat Hoshimjon. Mana Bunyodbek Rahmatullayev tomonidan hozir ertalab bismillah deb boshladim men. Boshlayuring. Tuzijinda kamroq. Demakki Hoshimjon tayyorlagan buni. Tuz solish esdan chiqqandi ustoz. Yo'q. Hammasi anaqa me'yorida. Kim ta'biga bog'liq. Albatta. Zetadagi insonlarimiz bemalol bu taomni tanlab ko'rib, Malikaxonga o'xshab o'tirib bo'lishadi. Ustoz yoqdimi nonushtamiz? Juda ham bir tajribali oshpazni tayyorlagan ovqatiga o'xshaydi. O'xshaydi. Hoshimjonda o'zi turli sohalarni yaxshi bilardi. Lekin yaxshi oshpaz ekan ham bu. Xursand bo'ldim. Mana azizlar, nonushtani ham tanovul qilib bo'ldik. Juda ham mazali chiqibdi. Ana endi esa mehmonlarimizni kuzatib ko'rgan holda dasturimizni davom etamiz. Ustoz, marhamat qilib jajji bolajonlarga, o'zingizning muxlislaringiz, yaqinlaringizga tilaklaringizni bildirib qolishingiz mumkin. Xursand bo'ldim. Shunaqangi bir piyola choy o'tsizda suhbat uyushtirganingiz. Mana asarimni targ'ib qilgan. Goha aytalmay qolgan fikrlarimni o'zlarining harakati orqali, Hoshimjon orqali, Baxtiyor orqali el yurtga tanitib, meni kitobimni mashhur qilganlaring uchun yana bir marta rahmat. Uchrashuvni tashkil qilganlaring uchun sizlarga rahmat. Rahmat. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Malika, nima qilyapsiz? Qilib? Hayron bo'lmang Shohruh, shunchaki men navbatdagi suhbatga tayyorlanyapman. Bilasizmi, ochig'i bu yigitni g'oyalari va ixtirolarini ko'rib hayratda qoldim Shohruh. Qaysi yigit? Navbatdagi mehmonimizni aytyapman. Xo'sh. Aziz muxlislarimiz ko'plab yangi g'oyalar bilan mamlakatimiz taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shib kelayotgan yosh tadbirkor, shuningdek Mart o'g'lon davlat mukofoti sovrindori Shahrizod Musaboyevni studiyamizga taklif qilganmiz. Marhamat. Keling Shahrizod, sizni juda ham ko'p eshitganman. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz, marhamat. Bemalol joylashib olishingiz mumkin. Shahrizod, sizni Shirchoy ko'rsatuvida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Siz kabi talantli yoshlarni biz har doim mehmon sifatida chaqirishni juda ham xohlaymiz. Shahrizod, hozir Malikaxon sizga erta tongdan Shirchoy tayyorlab beradilar. Albatta. Bemalol iste'mol qilishingiz va baho berishingiz mumkin Malikaxon. To'g'ri aytasiz, Shahrizod. Shahrizod, boya ta'kidlab o'tdim, sizni juda ham ko'p eshitganman kashfiyotlaringiz haqida. Hozir necha yoshsiz? 21 yoshdaman hozir. 21 yoshda shuncha kashfiyotlar qilishga qanday erishdingiz? Bu yoshligingizdan qiziqish bo'lganmi? Yoshligimdan turli xil texnik ishlanmalar tayyorlab turib, har xil ko'rik-tanlovlarda ishtirok etardim. Hamda ushbu ko'rik-tanlovlarda ishtirok etish orqali o'z iqtidorimni namoyon etib, o'zimga yangi o'qituvchilarni topardim hamda ulardan ko'plab shu texnika asoslari bo'yicha ma'lumotlar olardim. So'ngra Andijon mashina sozlik institutidagi Halil Muhammadjon domlani izlab topdim va uning ko'magi ostida mana shunday innovatsion loyihalarni amalga oshirishni boshladim. Tushunarli. Shahrizod, mana siz yaqinda Mart o'g'lon davlat mukofotiga sazovor bo'ldingiz. Ayting-chi, buni kutganmidingiz? Bu davlat mukofotini kutmagandim. Mendek yoshga beriladi deb, boisi yoshim 20, endigina 21 ga to'ldim. Hamda qilgan ishlarim uchun, loyihalarim uchun ushbu davlat mukofotini berilgani menda juda katta hayajonni uyg'otdi hamda ushbu yutug'im orqali menga berilgan ishonchni hamda o'qituvchilarim menga bergan bilimini isbotini yana bir bor bildim. Qayerda tahsil olyapsiz? Hozirgi kunda Andijon mashina sozlik institutida tahsil olmoqdaman. Har kuni darslarga muntazam ravishda boramiz va o'zimiz loyihalarimizni ishlamoqchi bo'lsak, biror bir o'zimiz yo'nalishimizdagi domlamizga, o'qituvchimizga murojaat qilamiz. U qo'lidan kelgancha o'zini bilimlarini bizga ulashib, ushbu loyihamizni mukammal darajaga olib chiqquncha yordam beradi. Yoshligimdan odamlarning turli xil bir ishlarini amalga oshirishda yordam beradigan, biror bir kashfiyot qilsam, o'zimda xursand bo'ladigan bir kuch topaman deb o'ylardim. Sekin asta odamlarda shu yumushlarini yengillashtirish uchun loyihalarni amalga oshirishni boshladim. Turli xil kashfiyotlar qildim buning orqasidan. Odamlarga ko'rsatdim, ularga berdim, ularni og'irni yengil qildi. Shuni orqasidan men ko'plab loyihalar qilishga kirishib ketdim. Demak, birinchi yaratgan ixtiroingiz nima bo'lgan va buni oila a'zolaringiz qanday qabul qilib olishgan? Ilk bor
Suvda o'zi mustaqil suzuvchi kichik kemachalar tayyorlab yurardim. Bunda yoshim 11 deydi. 11 yoshli Shohruh. Men ham yoshligimda shunday qilgan. Motorchikni pokakdan yasab qo'yardim, aynanib suzib. Ushbu qiziqishim keyinchalik katta bir innovatsion loyihalarni amalga oshirishga turtki bo'ldi. Demak, oila a'zolaringiz buni juda ham yaxshi kutib olishgan. Oila a'zolarim ham ilk bor qilayotgan ixtirolarimni ko'rib turib juda ham xursand bo'lishgan. Hamda ularning ko'magi asosida hozirgi kunda qilgan loyihalarim yordam bergan. Viloyatimizda Andijon ochiq osmoni uslubidagi bepul kutubxonalar tashkil etishni boshladik. Men ham ushbu aksiyaga o'z hissamni munosib ravishda qo'shish uchun o'z hisobimdan 83 million so'mlik loyihani amalga oshirdim. Ya'ni 50 dan ortiq bepul kutubxonalar tashkil etdim, tayyorladim. 50 dan ortiq. Albatta. Ushbu kutubxonalarimizda maxsus audio tizim, audio kutubxona, elektron kutubxona va Wi-Fi tizimlari mavjud bo'lib, kutubxona yonidan o'tayotganingizda maxsus signal beradi va sizni o'ziga chorlaydi. Hurmatli kitobxon, ushbu kitob javonidan o'zingiz yoqtirgan badiiy adabiyotlarni olib turib, o'zingiz bilan olib ketishingiz mumkin yoki foydalanishingiz mumkin degan ovozlarni aytib turadi. Malikaxon, studiyamizga yana bir mehmonimiz tashrif buyurgan. Yosh bo'lishiga qaramay, dunyo miqyosidagi eng yaxshi shaxmatchi sifatida tan olingan yosh grossmeysterimiz Javohir taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat. Jajji mehmonimiz. Salom. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Marhamat. Xo'sh, Javohir, sizni studiyamizda xush ko'rdik. Rahmat. Jajji mehmonimiz. Men hozir sizga shir choy damlab beraman. Shohruh, siz bemalol jajji mehmonimiz. Shir choy ichganmisiz kech? Chorlashingiz mumkin. Endi turaman uyda. Ko'p mana shu shir choy ichishni asosan buvim shir choy ichish foydali deb aytadilar. Har, demak har kuni ichib turasiz, to'g'rimi? Hozir Malikaxon qilgan shir choyga baho berib ko'rasiz. Bu yuzikiga o'xshaydimi yoki yo'qmi? Xo'p. Yoningizda mana Shahrizod o'tiribdi. Kelajak yoshlar qo'lida deb bejizga aytishmay, to'g'rimi Shahzod? Albatta. Bu shaxmat yo'nalishini necha yoshda tanladingiz? Juda ham qiziq. 12 yoshda bu menimcha dunyo miqyosiga chiqish har kimga emas, to'g'rimi? Endi shaxmat sport turini bolaligimdan 4.5 yoshini qiziqib kelganman. Shaxmat sport turiga meni birinchi bo'lib bobom olib kelganlar. 4.5 yosh paytlarim shu o'zlari birinchi sportlar, ya'ni figuralar qanday yurishini o'rgatgan. Men shaxmatga o'sha paytda juda ham qiziqib ketganman. Bobom o'sha paytlari Jizzaxda ishlardilar. Har doim Jizzaxda kelsa, hatto nonushta qilishidan oldin shaxmat topib chiqardim. 3-4 ta partiya o'ynayman, nonushta ham qilishdi. O'sha ishtiyoqlarni eslayman. Juda ham shaxmatga qiziqqanman. Keyinchalik bobom bu qiziqish sezdi, bu yerda meni ustozga berdilar, kuchli ustoz. Ustozim bilan Sabaha Zaniyevman, birinchi ustozim. Ular bilan men birinchi xalqaro turnirida Osiyo chempionati bu 2012 yil dekabrda Deli shahrida bo'lib o'tgandi. O'sha paytlar 7 yosh edim. Ukam bilan chiqqandim, Islombek Sindarov. Men birinchi xalqaro musobaqamda bitta oltin medal, bitta kumush medal olib kelgandim. Bu keyin shu shug'ullarni o'sha saboqda paymi akasi Sirojiddin Zaynidinovga o'tdim. Ular bilan men juda ham ko'p ustunda ishladim va 2014 yil jahon chempioni bo'ldim. 3-ta yo'nalish bor: rapid, blitz, klassika yo'nalishlari bor. Rapid, blitz, klassika yo'nalishlarida ham birinchi o'rinda oldim. Bu 3 karra jahon chempioni bo'ldim. Qiyin ish, lekin baribir bajarsa bo'ladigan, shunaqa juda ham qilib bo'lmaydigan ish emas. Dehlida bo'lgan musobaqa haqida hozir aytib o'tdingiz. Adashmasam, shunda siz 4 yosh bo'lganmisiz? Yo'q, mana shaxmat olamiga 4.5 yoshimda kirib kelganman. Birinchi xalqaro turnirim o'sha Dehlida bo'lib o'tgan, Osiyo chempionati. O'sha paytda 7 yosh edim. Endi 7 ga kirganim. Shuni eslayman. O'sha paytda tug'ilgan kunimni qilib ketganim Dehliga. Raqiblaringiz ichida ham kuchlilari bo'lgandir? Shuni eslayman. Klassikada bitta mongoliyalik raqibim bo'lgandi. O'shanga yutqizgandim. Yutqizganim uchun u 1-2 olgandi, men 2-2 olgandim. Blitzda 7 o'yin bo'lsa, 7-tasini ham yutgandim. Mutlaq Osiyo chempion bo'lgandim. 7-tadan 7-ta imkoniyat bajarish bu oson emas, lekin bajarsa bo'ladigan ish yana. Ukalaringiz haqida, shaxmatchi ukalaringiz haqida gapirib bersangiz.
Mana uchtirgan bor, kichkinasi 4 yosh, 4-chi o'g'il 4 yosh. Qolgan ukalarim ular ham shaxmatchi bo'lgan, professional shug'ullanishgan. 3-chi ukam Humoyun Sindarov. U yoshligida shaxmatga qiziqqan, lekin futbolni ham juda ham yaxshi ko'rgan. Shuning uchun uni yo'lda 2-ta imkoniyat bo'lgan, u futbol tanlagan, lekin hatto futbol tanlashdan oldin ham u Osiyo chempioni bo'lib ketishga ulgurgan. Endi Osiyo chempioni futbolga ketishdan oldin Osiyo chempioni bo'lgan, keyin yana ukam Islombek Sinar, u hozir ham professional shaxmat bilan shug'ullanadi. U 2 karra jahon chempioni, 1 marta bronza medal sohibi va 6 karra Osiyo chempioni. 6 karra shaxmatchi. Kichkina bolakayni 6 karra. Juda ham ajoyib. Demak, Sindarovlar oilasi faqat shaxmat bilan shug'ullanadi, to'g'rimi? Sport bilan, ya'ni. Sport bilan, ya'ni. Aytmoqchi bo'lganim, bu yoshlikda masalan bobongiz sizga qiziqish bergan ekan, ya'ni bobongiz sababchi bo'lgan ekan. Bu bir xil ota-onalar yo'q, sen bankir bo'lasan yoki sen boshqa soha egasi bo'lasan deyshmaganmi uydagilaringiz? Endi bobom shu yoshligimdan karakteran yoddan bilganman. 4 yosh, 3.5 yosh paytlarim karakarani yoddan bilganman, keyin shuning uchun bobom shaxmat bilan matematika qanaqadir o'xshash joylari bor, shuning uchun bobom shaxmatga berganda hech kim qarshilik qilmagan, borib ko'rsin degan, endi hamma bo'ladi. Keyin juda ham qiziqib ketgandan keyin endi bobom shug'ullansin deb o'zlari ham tepamda turganlar. Hamma musobaqaga men bilan birga borib, meni ruhan qo'llab-quvvatladi. Eng katta yutug'im sababchisi oilam va ustozlarim. Bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak menimcha. Albatta. Javohir, aytingchi, yurtboshimiz tomonidan ham sizning yutuqlaringiz alohida e'tirof etilgan. Ushbu yurtboshimizdan olgan maktublaringiz, sovg'alaringiz sizga qanaqa zavq bag'ishlagan? Yurtboshimiz har bir yutug'imni nazardan chetda qoldirmayapti. Ular o'tgan yili men dunyoning eng yaxshi xalqaro master bo'lganda qimmatbaho noutbuk sovg'a qilgandilar. Men o'sha noutbuk bilan ishlab mana bir yil o'tar o'tmas men malakangizni oshirdingiz. To'g'rimi? Malakam oshirib dunyoning eng yosh xalqaro grossmeyster bo'ldim. Mana shu dunyoning eng yosh xalqaro grossmeyster bo'lganimda men bu xabarni soat kechqurun 6 da eshitgandim. Prezident menga uy sovg'a qilsini, o'zim hayajonlanib ketganim. Yosh bo'lib turib. Qoyil. Ota-onangiz juda xursand bo'lgandir bundan. Endi albatta ota-onam xursand, chunki shuncha mehnatdagi rohat deydi-ku. Men 8 yil mana mehnat qildim o'zim, oilam, ayniqsa men bilan eng katta shu bobom. Biz bobom meni hamma musobaqalarda men bilan yuraverib o'zlari ham shaxmat zo'r o'ynashga bordilar. Demak, shogird ustozdan oshib ketdi. Endi oshib ketgan. Hozirdagi ustozim endi men xalqaro master qilgan ustozim Marat Jumayev, xalqaro grossmeyster Marat Jumayev bo'ladilar va amaldagi trenerim. Ular bilan shug'ullanayotganimga 6 oy bo'lyapti. Ular Bobur Sattorov bo'ladilar. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Javohir, endi o'qishingiz haqida gapirib bersangiz yoki boshqa narsalarga ham qiziqasizmi shaxmatdan tashqari? Shaxmatdan tashqari fanlarga ham qiziqaman. Qaysi fanlar? Asosan shu matematikaga, lekin qiyinlashib qolar ekan. Repetitorga qatnamasa baribir qiyin bo'lib qolar ekan, chunki uni o'zlashtirib olmasa qiyin bo'ladi. O'z tengdoshlaringizdan qo'rqib ketaman. Keyingi musobaqam Turkiyada bo'ladi. 16 yoshgacha O'zbekiston olimpiadasi bilan xulosasi birinchi o'rinda olib kelaman. Albatta. Olib kelishingiz shart, olib kelaman men. Va zarur. Sizni yoshlarimiz birinchi o'ringa loyiq har doim. Albatta. Shahrizod, mana siz bilan Javohirni studiyamizda ko'rib, shaxsan men juda ham faxrlanib ketdim. O'zbekiston yoshlari shu darajada jahon miqyosida qanchadan-qancha o'rinlarni olib, ixtirolar qilishmoqda. Aytingchi, shu ishbilarmonlikda o'tkir zehnlik qay darajada kerak deb o'ylaysiz? Albatta, ishbilarmonlikda zehnli tadbirkor ko'proq yutuqqa erishadi. Ushbu tadbirkorlikni yuritish uchun ham shaxmatni o'rganish kerak deb o'ylayman. Biznes misoli bir shaxmat. Goh piyoda bo'lasiz, goh shoh bo'lib yurishlaringizni davom ettirasiz. Va o'shandan muvaffaqiyatga, yutuqlarga erishishingiz mumkin. Albatta. Shahrizod, sizga o'xshagan yoshlarimiz hozir juda ham ko'p, tadbirkorlik ishlarini boshlaydigan yoshlar ko'p. Sizlarga qanday maslahat berasiz? O'z tadbirkorligini boshlayotgan tengdoshlarimga shuni aytib qolamanki, biror bir ishni qilishdan oldin qarorini mustahkam qilish kerak. Ya'ni azmi qat'iy tadbirkor boshqa har qanday muammo bo'lsa ham, har qanday masala bo'lsa ham shuni yecha oladi. Ya'ni qarorini qat'iy qilsa, bir tadbirkorlikni oxirigacha olib boraman desa, yarmida muammo chiqqanda
tashlab ketmasin, shuni oxirigacha kurashsa, albatta o'ylaymanki, mamlakatimizdagi eng salohiyati yuksak hamda eng serdaromad tadbirkor bo'ladi. Biror ish boshlashdan oldin hech ham qo'rqmaslik kerak va aniq bir reja tuzib olish kerak. Dadil qadam bosish kerak, to'g'rimi? Albatta. Men yaqinda eshitdim, Shahzod, elektromobilni chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi ekansiz. Shu haqida ozgina to'xtalib o'tsak, O'zbekistonda qanday elektromobillar chiqadi? Hozirda jamiyatimizni kengaytirish orqali 130 ta yangi ish o'rinlari yaratiladigan katta innovatsion loyihani amalga oshirmoqdamiz. Xo'sh. Ushbu loyihamiz amalga oshishi natijasida kelgusida 20 turdan ortiq mahsulotlar, elektromobil, skuter, mototsikllar hamda imkoniyatlari cheklanganlar uchun maxsus aravachalar ishlab chiqaramiz. Shuningdek, daromadimizning 60%ini jamiyatimiz huzurida iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilgan Zahiriddin Muhammad Bobur innovatsion markazini rivojlantirish ishlariga yo'naltiramiz. Rahmat katta. Juda ham javobingizdan men quvondim, chunki yoshlarga imkoniyat, mana shunday yutuqqa erishgan yosh tadbirkor yana bir yoshlarga, o'zidan kichkina bo'lgan yoshlarga imkoniyat yaratib beryapti. O'zining misollarini keltiryapti. Juda ham xursand bo'ldim. To'g'risi, sizlar bilan biz faxrlanamiz. Ochig'i, Javohir bilan ham, Shahrizod bilan ham. Javohir, siz hozir mana shaxmat bo'yicha ketyapsiz, to'g'rimi? Ulg'ayib, voyaga yetganingizdan keyin ham mana shu shaxmat bo'yicha ketasizmi? Endi albatta, men maqsadim jahon chempioni bo'lish. Jahon chempioni bo'lgandan keyin u unvonni ushlab turish. Masalan, shu jahon chempionlari bor, 10 yil ushlab turganlar bor. Ularni o'zi keyin ishlab yurishadi, jahon chempionlari ham mana shundan dars olgan ko'p odam mana shunaqa ishlab yuradi. Shuning uchun bir yil emas, iloji boricha juda ham ko'p yil ishlab turish. Aziz teletomoshabin do'stlarimiz, 12 yoshli bolakaydan mana shunday fikrlarni eshitish bu bir tomondan hayratli, bir tomondan g'urur desam mubolag'a bo'lmaydi. Qoyil. Studiyamizga tashrif buyurganingizdan juda ham xursand bo'ldik. Erta tongda Shirchoy dasturida ko'rib turganimizdan juda ham mamnun bo'ldik. Tashrifingiz uchun rahmat. Kelajakdagi ishlaringizga omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Agarda yaqinlaringizga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat Shirchoy ko'rsatuv orqali yo'llab qolishingiz mumkin. Avvalo, shu darajaga yetishimga menga yordam bergan ota-onamga, ustozlarimga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Boisi, ular bo'lmaganda, ular yonimda turib, madad bermaganda, yo'nalish ko'rsatmaganda hozirda bunday yutuqlarni erishmagan bo'lardim. Bu joyda sizlar bilan suhbatlashib turmagan bo'lardim. Shuning uchun ularga ulkan minnatdorchilik bildiraman. Rahmat katta, Javohir. Endi meni shu albatta shu yoshligimdan shug'ullantirib kelgan ustozlarim, qarindoshlarim, meni ruhan qo'llab-quvvatlagan shu o'zimni oyim, adam, bobom, buvim. Agar ular bo'lmaganda men shu shunaqa yuksak darajaga erisha olmasdim. Ustozlarim ham o'rinlari juda ham katta. Birinchi ustozlarim Sabohat va Sirojiddin Zaynidinlar va xalqaro grossmeyster menejment va amaldagi trenerim Bobur Sattarov. Ularga ham yuksak minnatdorchilikni bildiraman. Shahrizod, Javohir, katta rahmat tashriflar uchun yana bir bor. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Aziz muxlislarimiz, bugungi ko'rsatuvimizdan o'rin olgan suhbatlar va lavhalar ko'nglingizga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Har doimgidek xayr demaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Yaxshilikda ko'rishguncha. Salomat bo'ling.